kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 73 test tarkibida azotni hajmiy ulushi mana bu fi hajmiy ulush degani 75% bo'lgan karbonat anggidrit va azotdan iborat 8 gram aralashmani hajmini toping hajmini topishimiz kerak Xo'p, karbonat anggidrit va azotdan iborat aralashma bor azotni ulushi 75%. agar ikkalasi 1 mol bo'lsa aralashma 1 mol bo'lgan paytda 75% bo'lgani uchun 0,75 mol azot bo'ladi qolgan 0,25 yigirma moli karbonat angidrid bo'ladi agar aralashma 1 mol bo'lsa bundan kelib chiqib massasini topsak bo'ladi 1 mol aralashma massasini demak 0,75 mol azotni massasini topish uchun 28 ko'paytirilgan 0,75 va qo'shamiz 44 ko'paytirilgan 0,25 o'n bir gramm karbonatangidrit chiqadi va 21 gram azot chiqadi ikkalasini qo'shsam 32 gram chiqadi 32 gram aralashma bu 1 mol degan. aralashmani 1 mol deb oladim va 1 mol aralashmani bilamiz 22.4 litr bo'lishini chunki bu gazlar aralashmasi 1 mol gaz modda 22.4 litr bo'ladi 1 molning massasi 32 gram bo'ldi 32 gram 22.4 litr bo'lsa 8 grammi nechi litr bo'ladi deb proporsiya qilamiz va bu proporsiya natijasida besh butun olti litr chiqadi demak javobimiz d bo'ladi besh butun olti litr